Mazasi og'izda eriydigan, yumshoq chiqadigan negr пирожный sini tayyorlanishini bugun sizlar bilan oson usulda o'rganamiz. Buning uchun bizga mikser ham shart emas. Birinchi bo'lib tuxumlarimizni idishga chaqib solib olamiz. So'ng shakarni ham solib, венчик yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz. Salat yog'i va qatiqni ham solib, yana венчик yordamida yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng elangan unimizga kakao va sodani ham solib aralashtirib olamiz. Qizlar, ahamiyat bergan bo'lsanglar, sodani qatiqqa emas, aynan unli massalarga solib aralashtirib oldim. Sodani aynan shu texnikada solib aralashtirsanglar, negr пирожный lar yumshoq chiqadi va sodani mazasi ham kelib qolmaydi. Massamizni teng uchga bo'lib pishirib olamiz. Endi navbat krem tayyorlashga. Kremimizdan shirin ta'm kelib turishi uchun albatta 4 uni vanilинdan solib juda ham mazali chiqadi. Qaymoqli kremimiz ham tayyor bo'lgandan so'ng endi корж larimizni ketma-ketlikda kremlashni boshlaymiz. Kremlashdan oldin корж laringlarni chetini ozgina kesib olasizlar, ustiga urvoq qilib sepishimiz uchun olib qo'yamiz. Hamma корж larimizni ketma-ketlikda kremlab olganimizdan so'ng endi navbat ustini bezatishga. Ustini xohishga qarab bezatsanglar ham bo'ladi. Men aynan o'zini chetidan chiqqan urvoqlarini sepib, 4 toni кокосовый стружка sidan sepib bezatib oldim. Ko'pincha qizlarimiz so'rab yozishadi, tort пирожный lar tayyorlayotganda qanaqa mahsulotlardan foydalanasiz deb. Hozirgi kunda o'zim ham Torto brendini juda ham ko'plab mahsulotlardan foydalanaman va sizlarga ham tavsiya qilib qolaman, chunki пирожный laringlar mazali bo'lib chiqishida sifatli mahsulotlardan foydalanishinglar ham juda ham katta ahamiyatga ega. Video yoqqan bo'lsa, yurakchalarni bosib qo'ysanglar, xursand bo'laman.